Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz Amerika ovozining xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz. Dunyodagi eng muhim voqealar tafsiloti bilan men Odil Ro'zaliyev. Eronning islomiy inqilob posbonlari korpusi dushanba kuni Iroqning Kurdiston mintaqasida Isroilning Mossad razvedka xizmati joylashgan binosiga hamda Suriyada islomiy davlat joylashuviga raketalar bilan zarba berganini ma'lum qildi. Rasmi matbuotdagi xabarlarga ko'ra, Suriyaning Idlib viloyatiga ballistik raketalar Eron janubi-g'arbidagi Xuziston viloyatidan otilib, 1200 kilometrlik masofani bosib o'tgan. Eron AQSh Idlibda jangarilarni tayyorlab, Afg'onistonga yuborishini da'vo qiladi. Iroqda esa portlashlar AQShning Irbildagi konsulligi yonida ro'y bergani xabar qilinmoqda. Kurdiston mintaqaviy hukumatı hujumni qoralab, 4 kishi o'lganini, 6 odam yaralanganini ma'lum qildi. Tehron nazarida o'lganlar Isroil razvedkasining yuqori martabali xodimlari bo'lgan. Biroq Iroq milliy xavfsizlik maslahatchisi Qosim Araji Eron da'volarini inkor etdi. Irbilga hujumda neft ishlab chiqarish bilan shug'ullanuvchi kurd tadbirkor Peshraf Dzeyi va oilasi a'zolari halok bo'lgan. Eron Dzeyining Mossad bilan aloqada bo'lganini da'vo qiladi. AQSh rasmiylari qurbonlar orasida fuqarolari yo'qligini bildirdi. Iroq Kurdistoni bosh vaziri Masrur Barzani va Iroqning Bag'doddagi markaziy hukumati Eronni Iroq suverenitetini buzganlikda aybladi. Erondan elchisini chaqirib oldi. Rasmiy Tehron kechagi hujumlar Eron qo'mondonlarining o'limi uchun qasos ekanini bildirdi. Yamanning Husiylar harakati AQSh va Britaniyaning o'tgan hafta Yamanga dron va raketa hujumlariga javoban bundan keyin nafaqat Isroilga yo'l olayotgan tijoriy kemalarni, balki AQSh va Britaniya harbiy kemalarini ham nishonga olishini bildirdi. Harakat so'zlovchisiga ko'ra, dushanba kuni AQShga qarashli yuk tashuvchi kema hujumga uchragan. AQSh tarafi hujum bo'lganini tan oldi, biroq kemaga zarar yetmaganini ma'lum qildi. Husiylar tijoriy kemalarga hujumlari bilan Isroilni G'azoda urushni to'xtatishga majburlamoqchi. Mintaqada vaziyatning keskinlashishi global savdoga ta'sir qilishi mumkin, chunki dunyo bo'ylab yuklarning 15% Qizil dengiz orqali o'tadi. Biroq dengizdagi notinchlik yuk kompaniyalarini yo'nalishlarini o'zgartirishga va hatto ishini vaqtincha to'xtatishga majburlamoqda. Masalan, Qatardan Suvaysh kanali orqali Yevropaga tabiiy gaz tashuvchi tankerlar bir necha soatga to'xtab, so'ng yo'lida davom etgan. Tesla, Suzuki, Volvo kabi avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniyalar ehtiyot qismlarni manzillarga yetkazishda kechikishlar bo'lishi haqida ogohlantirmoqda. Shvetsiyaning Davos shahrida boshlangan jahon iqtisodiy forumida so'zga chiqqan Qatar bosh vaziri Shayx Muhammad bin Abdulrahmon Taniyning aytishicha, AQSh va Britaniyaning Yamanga hujumlari Qizil dengizdagi taranglikni yumshatmaydi. Qatar rahbari G'azodagi mojaroni mintaqada ko'plab ziddiyatlarga sabab deb atadi va avvalambor unga barham berishga, Falastinda mustaqil davlat barpo etishga chaqirdi. Biroq Isroil G'azodagi harbiy amaliyotlari Hamas harakati yo'q etilmaguncha davom etishini bildirarkan, sektorning Rafah shahridagi uyga Isroil hujumida falastinlik ikki oilaning salkam 12 a'zosi nobud bo'lgan. Hamasning 7-oktyabrda Isroilga hujumiga javoban boshlangan Isroil bombardimonlarida G'azoda 24 mingdan ziyod odam o'lgan. Taxminan 61 ming kishi jarohat olgan. 2 millionga yaqin g'azolik uyidan qochishga majbur bo'lgan. Falastin madaniyat vazirligiga ko'ra, Isroil hujumlarida G'azoda tarixiy ahamiyatga ega salkam 200 ta imorat, jumladan qadimiy cherkovlar va masjidlar, muzeylar vayron bo'lgan yoki zarar ko'rgan. Masalan, 5-asrda vizantiyaliklar tomonidan cherkov sifatida qurilib, so'ng 7-asrda masjidga aylangan Umar masjidi yoki G'azo buyuk masjidi, 5-asrda qurilgan Avliyo Porfiriy grek pravoslav
cherkovi. Qadimiy rimliklarning o'tgan yili G'azo shimolida topilgan 2000 yillik qabristoni. Jami 8 ta muzey va undagi eksponatlar vayron bo'lgan yoki zarar ko'rgan. Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen Un qo'shni Janubiy Koreyani mamlakatining eng asosiy raqibi va dushmani deb atadi. Unga ko'ra Pxenyan urush bo'lishini istamaydi, biroq mojaro boshlansa, jang qilishga majbur bo'ladi. Davlat rahbari parlamentdagi chiqishida qonunchilardan mana shu o'zgarishlarni konstitutsiyaga kiritishni so'radi. Fuqarolarni janubiy koreyaliklarni ortiq vatandoshlar deb chaqirmaslikka da'vat etdi. Shundan bir necha soat o'tib janubiy Koreya prezidenti Yun Suk Yol bayonot berdi. Shimoliy Koreya rasmiylari Janubiy va Shimoliy Koreyani millatdosh mamlakatlar emas, balki ikkita dushman davlat deb atagani Shimoliy Koreya rejimining na millatni, na tarixni tan olishini ko'rsatmoqda, dedi u. Kim Chen Un janub bilan birlashish bundan keyin maqsad bo'lmasligini aytdi. Mahalliy matbuot birlashish va ikki Koreya o'rtasida turizmni rivojlantirishga mas'ul 3 ta tashkilot yopilishi haqida ma'lum qildi. Dushanba kuni AQShning Ayova shtatida respublikachi saylovchilar noyabrda bo'ladigan prezident saylovida partiyadan yagona nomzod bo'lish uchun kurashayotgan 6 kishiga ovoz berdi. Sobiq prezident Donald Trump eng ko'p ovoz to'pladi, 51%. Trampning siyosati yoqadi menga. U prezident bo'lgan paytda hammasi yaxshi edi. Iqtisodiyot yaxshi bo'lgan. Urush bo'lmagan, chegaralarimiz ham ochiq bo'lmagan, deydi ilk bor saylovda qatnashgan chexiyalik muhojir Sarka Mur. Iowa, thank you, we love you all. Ayovada partiyaviy saylov kokus deb ataladi. Odatda saylov mavsumini yaxshi boshlagan nomzod umumiy saylovda ham g'alaba qozonadi. Teledebatlarda ko'zga ancha tashlanib, saylov kampaniyasini yuqori kayfiyatda olib borgan, ammo Ayovadagi tanlovda salkam 8% bilan 4-chi o'rinni olgan 38 yashar badavlat tadbirkor Vivek Ramaswamy poygadan chiqishga va bundan keyin Donald Trampni qo'llab-quvvatlashga qaror qildi. Bir necha shtat sudlarida turli ayblovlarga yuz tutayotgan Trampning yagona nomzod sifatida tanlanishiga ishonmayotgan ayrim tarafdorlari Ayovada Florida gubernatori Ron DeSantisga ovoz bergan. Tramp menga yoqadi. Oldingi xizmatlaridan roziman, ammo hozir boshi balodan chiqmay qoldi, deydi DeSantisga ovoz bergan Trampning sobiq saylovchilaridan biri. Florida hokimi Ayova kokusida 21% ovoz oldi. 3-chi o'rinni esa 19% ovoz bilan AQShning BMTdagi sobiq elchisi, poygadagi yagona ayol Nikki Haley egalladi. Qolgan 2 ta nomzodga esa ayovalik respublikachilarning 1% ham ovoz bermagan. Demokratlar partiyasida nomzodlarni saralash jarayoni kelasi oy boshlanadi Janubiy Karolinada. Respublikachi nomzodlar endi diqqatini Nyu-Gemshirga qaratadi. 23 yanvar kuni bo'ladigan tanlov primary deb ataladi. Partiyaviy saylovlar aprel o'rtasigacha davom etadi. Shundan so'ng delegatlar tomonidan har bir partiyadan tanlangan yagona nomzod asosiy saylovga tayyorgarlik ko'ra boshlaydi. Hindiston Oliy sudi shimoldagi Uttar Pradesh shtatining Mathura shahrida joylashgan 17-chi asr masjidini tekshirish qarorini to'xtatib qo'ydi. Bobur Mirzoning to'ng'ich o'g'li Humoyun shoh avlodidan bo'lmish Avrangzeb buyrug'iga ko'ra 1670 yilda qurilgan Shohi Idgoh masjidi hindularning bungacha buzib tashlangan ibodatxonasi o'rnida turibdi. Quyi sudga murojaat qilgan hindular masjid turgan joyda hindularning muruvvat, himoya va muhabbat xudosi Krishna tug'ilganini da'vo qilarkan, masjidga kirib hindu yodgorliklarini topish uchun masjidda tekshiruv o'tkazishni talab qilmoqda.
O'tgan yil dekabrida Allohobod sudi buning uchun komissiya tuzishga ruxsat bergan. Biroq Oliy sud komissiya tuzishni so'ragan arizadagi ayrim xatoliklarga ishora qilib, quyi sud qarori ijrosini to'xtatib qo'ydi. Millatchi hindular, mamlakatni bosib olgan musulmon hukmdorlar asrlar davomida hindu ibodatxonalarini buzib, ularning o'rniga masjidlar qurganini da'vo qilarkan, 1992-yilda Uttar Pradeshning Ayodhya shahrida 16-asr boshida qurilgan Bobur masjidi hujumga uchrab vayron qilingan. 2019-yilda Oliy sud masjid turgan yerni hindularga topshiradi va 2020-yilda bu joyda hindularning Ram xudosini ulug'lovchi Ram mandir ibodatxonasi qurila boshlaydi. Majmua 22-yanvar kuni ochiladi. Marosimda bosh vazir Narendra Modi ham qatnashadi. Shu yil bahorida Hindistonda parlament saylovlari kutilarkan, hokimiyatda 3-chi muddatga qolishga umid qilayotgan Modi va uning Bharatiya Janata partiyasi millatchi hindular ko'nglini ovlash bilan shug'ullanmoqda. Azizlar, namoyish etilgan lavhalar va umuman dasturimiz bo'yicha fikr-mulohazalaringizni video ostidagi izohlar bo'limida qoldirishni unutmang. Sizlar bilan kelgusida ko'rishguncha xayrlashib qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling.